30 soniya vaqt evaziga 1 yillik kontrakt pulingizni yoki bo'lmasa ota onangizga 2 kishilik umra yo'llanmasini yutib olish imkoniyati bor. Hurmatli talabalar, siz O'zbekistonni qaysi nuqtasida o'qishingizdan qat'iy nazar, to'lov kontraktingiz qancha bo'lishidan qat'iy nazar, Mumkin kompaniyasi sizni kontraktingizni to'lab beradi va yana bir talabaga ota onasiga 2 kishilik umra yo'llanmasini ham taqdim qiladi. Bu hech qanday gif konkurs emas. Buni shartlari juda ham oddiy. Yaqinroq keling va diqqat qiling. Men sizga oddiy, sodda qilib tushuntirib beraman. Instagram profiliga kirasiz, qidiruv bo'limiga "Mumkin" deb yozasiz. Obuna bo'lasiz va yuqorida turgan ссылка ni bosib, mobil ilovaga o'tasiz. "Profil" degan joyini bosasiz. Kirish, ishtirok etish. Telefon raqamingizni kiritasiz, kodni yuborasiz, tasdiqlovchi to'rt xonali raqamni kiritasiz va ismingizni, sharifingizni, tug'ilgan sanangiz, oyingiz va yilingizni kiritib o'tasiz. Ha, albattani belgilaysiz, o'qiyotgan oliy o'quv yurtingizni belgilaysiz. Hurmatli talabalar, shu bilan siz aksiyamiz ishtirokchisiga aylandingiz. Mumkin bilan ham vaqtingizni, ham pulingizni tejang. Qayerda, nima, qachon aksiyada yoki chegirmada ekanligidan xabardor bo'ling. Sizlarni Mumkinda kutamiz.